Assalomu alaykum. Mana bizni kuzatib borayotgan Kavrak ishqibozlari. 2025-yil 2-iyul. Mana kavraklarimiz. Donagimiz. Shiramizda bu shiraga. Qachon norigisini ko'rsatdi. Bunisi. Shunday qilib mana donaklar terib boryapmiz idishga. Mana qiziqqan akalar bo'lsa mana bizni kuzatishda davom eting. Biz sizlarga yangi videolar ko'rsatib boraveramiz akalar. Mana olinishini ham ko'rsatamiz. Mana qo'yilishi. Mana joyini tozalab olinyapti. Mana akalar kesilishini ham ko'rsatamiz. Yuqagana qilib mana shundaygina qilib kesasizlar. Mana kesilishi. Mana shirani haydashi. Bizni kuzatishda davom eting. Biz sizga yangi-yangi videolarni ko'rsatishda to'xtamaymiz akalar.